Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûlüh. Emmâ ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtüh. A'ûzu billahi mineşşeytânirracîm. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. الله عز وجل بقرة سورة siz bilan bizga quyidagi oyatlarni marhamat qiladi. Va Sulaymon davridagi shaytonlar, jinlar aytgan narsalarga ergashdilar. Sulaymon kofir emas edi, balki odamlarga sehr o'rgatgan shaytonlar kofir edi. Bugungi suhbatimizning mavzusi sehr. Alloh taolo mana shu oyatni davomida marhamat qilib aytadi va Bobildagi Xorut va Morud nomli farishtalarga tushirilgan narsalarga ergashdilar. Holbuki u farishtalar biz faqatgina fitnamiz. Ya'ni odamlarni aldab imtihon qilish uchun yuborilganmiz. Bas, biz aytgan narsalarni qilib kofir bo'lib qolma demasdan turib hech kimga hech narsani o'rgatmas edilar. Sehrni kelib insonlarga o'rgatgan bu Alloh taoloning Xorut va Morud ismli farishtalari ekanligi quyidagi oyatlardan ma'lum bo'ladi. Inson bir ta'jubga tushishi mumkinki, Alloh sehrni o'rgatgani farishtalarni o'zi jo'natganmi? O'zi buni kufr deb turib, shirk deb turib, farishtani sehr o'rgatgan deb yuboradimi deb insonda bir savol paydo bo'lishi mumkin. Ha, mumkin. Alloh taolo insonlarni imtihon qilishlik uchun, odamlarni sinovlarga uchrashlik uchun balolaydi. Alloh azza va jalla kimni kasallik bilan sinasa, kimni sog'lik bilan sinaydi. Kimni boylik bilan sinasa, kimni kambag'allik bilan sinaydi. Alloh taolo mana shu Bobil shahrida yashayotgan kishilarni sehr bilan imtihon qildi. Mana shu yurtlarda sehr nihoyatda bir avjiga chiqqan edi. Farishtalar kelib, mana shu ikkita Xorut va Morud ismli farishta insonlarga sehr o'rgatishdi. Lekin o'rgatishlikdan oldin har bitta odamga ogohlantirish berdiki, biz olib kelgan narsani o'rganishlik bilan Allohga kofir bo'lasan. Ya'ni oxiratning kuyib ketadi shu ish bilan deb aytib turib, shunda rozi bo'lganlarga keyin o'rgatilindi. Ulardan nimani o'rganishdi insonlar? Bu o'shalardan Xorut va Moruddan er-xotinning o'rtasini buzadigan narsalarni o'rgandilar. Lekin ular Allohning iznisiz hech kimga zarar yetkaza olmaydilar va hech foydasiz, bilaks zararli narsalarni o'rgandilar. Axir Allohning kitobi o'rniga sehrni almashtirgan kimsalarga oxiratda hech qanday nasiba yo'q ekanini bilgan edilar-ku. Jonlarini naqadar yomon narsaga, ya'ni oxiratdagi mahrumlikka sotganlarini bilsalar edi. Bu ikki farishta nimani o'rgatdi odamlarga? Yo'q narsani bor qilishni o'rgatmadi. Kambag'alni boy qilib qo'lishni o'rgatmadi. Ko'zi ko'r odamni ochib qo'lishni o'rgatmadi. O'rgangan narsasini bor yo'g'i shu bo'ldiki, o'rgangan narsasi er-xotin o'rtasiga sovuqchilik solib qo'yishi bor. Yoki bir odam ikkinchi insonga chiroyli qilib ko'rsatib, uni qalbini u bilan ovora qilib qo'yishlikdan oshiqcha narsani o'rgana olmaganligini Alloh taolo mana shu oyatda bayon qiladi. Sehr o'zi nima? Sehr bu, agar bizni soddaroq tilimiz bilan aytadigan bo'lsa, ko'z bo'yamachilik. Sehrgar hech qachon bir moddani boshqa bir shaklga kirgizib qo'yishi mumkin emas. Sehr moddaga ta'sir qilmaydi. Ro'parasida turgan bir jismni yo'q qilib qo'yganligini ko'rasiz. Yoki bir boshqa narsaga aylantirib qo'yganligini ko'rasiz bir sehrgarlar. Bu aslida hiyla, bu kizb. Hech qachon moddani o'zgartirib yo'q qilib qo'ya olmaydi. Bu ko'z bo'yamachilik. Qur'ondagi eng katta kelgan qissa Musa alayhissalomning qissasida mana sehrgarlar bilan Musa alayhissalom o'rtasida bo'layotgan mana bahsni eshitganmiz ko'pchiligimiz. Har bir payg'ambar o'zini zamonasida o'zini qavmiga yuborlar ekan Allohning risolati bilan. Shu payg'ambarni haqiqiy payg'ambar ekanligiga dalil bo'lsin deb Alloh azza va jalla mo'jizalarni bergan. Mo'jiza bu inson bolasi qo'lidan kelmaydigan, odatda yo'q bo'lgan ishlarni paydo bo'lishligi. Mo'jiza faqat Alloh tomonidan sodir qilinadi. Ya'ni ana shu dengizni bo'linishligi, qo'lini Musa alayhisalom qo'yniga solib chiqarganda quyoshda yorug' bo'lishligi bu mo'jiza, bu sehr emas. Haqiqatan shunday bo'lgan. Lekin sehr bu narsani aksi. Insonlarni faqat ko'zini baylashlik xolos. Musa alayhissalom davrida bu qavm o'rtasida sehr nihoyatda bir avjiga olgan edi.
Qarab turadigan bo'lsak, Iso alayhissalomga berilgan mo'jizalar bu ana shu peslarni davolashligi, muhollarni, ko'zi ko'r kishilarni ko'zini ochishligi va to'rtta o'rinda o'lgan insonlarni tiriltirganligi bu Iso alayhissalomga berilgan xos mo'jiza bo'ldi. Nimaga aynan tabobatdan berildi? Chunki Iso alayhissalom zamondoshlari tabobatda nihoyatda bir yuksaklikka cho'qqilarga chiqqan edi. Payg'ambar albatta ular yetib kelgan cho'qqidan yuqori bo'lgan mo'jizani ko'rsatishligi lozim bo'lardi. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam Quraysh qavmi arablar she'r yozishlikda nihoyatda bir taraqqiy topgan xalq edi. Arab shoirlari, arab she'rlari nihoyatda bir katta ma'nolarni ozgina so'zlar bilan jamlab qo'yish imkoniyatiga edi. Sahobalardan ba'zilari mana ba'zi rivoyatlarda keladi, Kavsar surasini qog'ozga tushirib Ka'batullohga ilib qo'yadi. Go'yoki bu ya'ni shunday narsani yozish qo'lingizdan kelsa yozinglarchi. Alloh taolo ana shu payg'ambarimizga sollallohu alayhi vasallam Rahmon ismli bir bola o'rgatyapti bu Qur'onni. Qo'li bilan yozib berayotgan narsani o'qiyapti degan da'voni qilganlarida Alloh taolo ularga shunday bir chaqiriq qilib, agar qodir bo'lsanglar, mana shu Qur'on suralaridagi 10 ta surani keltiringlarchi dedi. Ular javob berisha olmadi. Bitta sura keltiringlar dedi. Mushriklar yig'ilishdi, o'zlarining ichidagi eng kuchli bir shoirini, so'zga usta bo'lgan kishi qalami o'tkirini bir xonaga olib kirib qo'yishdi. Bir haftalik yoki bir oylik ozuqasi bilan eshikni yopib qo'yishdi. Biroq bezovta qilmasin, Muhammadni so'ziga bir javob yozsin. Bir haftadan keyin eshikni ochib qarasa, hamma yoqqa bir qator yozilib, g'ijimlab irg'itib olgan qog'ozlar bilan to'lgan xona boradi. Arablar shoirlikda usta bo'lgani bilan Qur'onga javob bera olmadi. Iso alayhissalom zamonidagilarda qilayotgan ishlardan Iso alayhissalom ishi ustun keldi. Musa alayhissalotu vasallam zamonida sehr rivojlangan edi. Alloh taolo mo'jizani berdi ki, bularni sehrlarini yutib tashladi. Firavnning oldiga bordi, qo'lini qo'yniga solib chiqardi, quyoshdagi yorug' chiqdi. Asosini yerga tashladi va haybat ulkan ilonga aylandi. Firavn buni ko'rdi, sehr dedi. Xuddi shunga o'xshagan sehrni biz ham senga ro'baro qilamiz. O'zini yoshligidan tanlab olinib, sehrga o'rgatilgan 40 ta sehrgarni olib keldi. Agar Musoni yengib berishsa, ularga bir katta bir mukofotlar borligini va'dasini qildi. Va'da qilingan kunda Musa alayhissalom mana shu 40 ta sehrgar do'parasi turar ekan, ular bilan mana bahs yuritildi. Qachonki ular falamma ja'a sahara qala lahu Musa alqu ma antum mulqun. Qachonki ular qo'llaridagi narsalarni tashlaganlarida u arqon, asolar, ilonlarga aylanib qolganda Musa dedi. Mana shu sizlar qilgan ish sehrdir. Albatta Alloh uni botil qilur, zero Alloh buzunish kimsalarni o'ylamaydi. Qolu alqu falamma alqaw saharu ayunan nas wastarhabuhum wajab sehrin azim. Bu tashlagan narsalari, qo'lidagi asolari, iplari, qamchilari yerga tushgan paytda bu odamlarning ko'zini sehrladida ularga shunday bo'lib tuyuldi. Hammasi qo'rqib ketdi. Vajao bi sehrin azim. Büyük sehr qilishdi. Musa alayhissalom bu sehr dedi. Alloh buni botil qiladi dedi. Alloh taolo Musa alayhissalomga qo'lidagi asoni tashlashni buyurdi. Tashladi, bitta qo'ymay haligi narsalarni yutib tashladi. Sehrgarlar o'zlarining ishini sehr ekanligini bilishar edi. Musa alayhissalomniki sehr emas, mo'jiza ekanligini ham bilishdi-da 40 tasi teng sajdaga tashlanishdi. Chunki sehrgar odamlarni boshini aylantirayotganligini ularda ko'zini shamg'alat qilib, ko'zini balayotganligini o'zi biladi. Sehr hech qachon haqiqat bo'lgan emas. Xo'p, sehr qanday gunoh? Sehrda hozirgi kunda qanday turlari bor? Mana aytdik, bu sehr Alloh taoloning farishtalar tomonidan yuborgan imtihon edi, fitnasi edi. Zamonimizda mana shu sehrning nimaligini bilmagan, dinidan, shariatidan xabari bo'lmagan ba'zi bir kishilarni baxshilarni eshigining tagida qator chizib turganligini ko'ramiz. Hech qaysi odam baxshiga borar ekan, men baxshiga boryapman demaydi. Sehrda bir turinishi, ko'rinishi shirk. Nimaga unaqa demaydi desiz, baxshiga men baxshiman demaydi-da. Oldiga Qur'on qo'yib qo'ygan bo'ladi, avzu bismillah bilan boshlaydi, namoz o'qish kerak deydi va hokazo deydi-da, o'zini baxshiligini yashiradi. Dinidan bexabar bo'lgan odam albatta bularni hilasiga tushib qoladi. O'zi avlon bor, ishi yurishmagan, baxti ochilmagan yoki bir shifo topa olmayotgan odamni shularda oldiga borishligi dinidan bexavolligini bitta belgisi edi.
Muttafaqun alayh bo'lgan hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam marhamat qiladilar. Ijtanibu sab'a mubiqot. Halokatga olib boruvchi 7 ta katta gunohdan saqlaninglar dedi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Qolu ya Rasululloh va ma hunna? Ya Rasululloh, u gunohlar qaysi gunohlarda so'radi sahobalar. Qolu rasululloh sallam ash-shirku billah va sihr va qatlun nafs allati harramalloh illa bil haqq va aklu riba va aklu malal yatim va tawalla yawma az-zuhuf va qazful muhsanatul ghafilatul mu'minat. Insonni halokatga olib boradigan 7 ta gunoh bu Allohga shirk keltirish, sehr, Alloh o'ldirishligini harom qilgan nafsni o'ldirish, sutxo'rlik qilish, yetimning molini yeyishlik, vatan himoyasi uchun bo'layotgan jangdan qochishlik va g'ofila, pokiza bo'lgan mu'min ayollarni tuhmat qilib bo'xton qilishlik, nopoklikni davlashlik. Mana 7 ta katta gunoh Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga sanab o'tar ekan, birinchisi shubhasiz shirk, orqasidan ikkinchi zikr qilinayotgani sehr deyilyapti. Mana shu sehr bilan shug'ullanayotgan yoki sehrga qarab yurayotgan odamlar sehrga borishlikni, baxshiga borishlikni bu aroq ichgandaqa yoki zino qilib sutxo'rlik qilgandaqa faqat gunoh deb o'ylashadi. Yo'q, bunaqa emas. Aroq ichgan odam aroq ichgan paytda iymoni chiqib turadi. Kayfi taqa tavboqsa iymoni qaytib keladi. Sutxo'rlik qilgan odam tavboqsa qaytadi. Millatdan chiqarib olmaydi bu ishlar. Lekin sehrgarga borishlik, munajjimni, kohinni tasdiqlashlik Muhammad sallallohu alayhi vasallamga kelgan risolatni inkor qilishlik bo'ladi. Kofir bo'ladi. Kofir bo'ladi. Sehrgarni jazosini sahobalar ijmo bilan bo'yniga qilich urishlik deyishgan. Ibn Abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilingan Abu Dovud rivoyatida hadis Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadi, kim mana sehrgarlikni, baxshilikni kelajakdan bashorat berishini turlardan bittasi hozirgi kunda munajjim bashorati deb qo'yadi, chiroyli qilib. Garoskop deb qo'yadi. Ya'ni mana oydan mana oygacha tug'ilganlarni garoskopi manandaqa deydida, ertaga deydi yoki bo'lmasa keyingi haftaga garoskopingizni ko'rib qo'ying deydi. Xullas chiroyli gaplarni gapiradida, o'zi ishonmaydi musulmon odam bunga. Abuloqatdan biladi deb qo'yadi, lekin orqasidan qiziq o'qib qo'yadi bu xato. Qani nima deydi ekan? Keyingi hafta sizga bir iqtisodiy tomondan mo'maygina daromad tushadi, fursatni g'animat biling desa, ana shu chola savod bo'lgan ehtimol mustahabni bilmaydigan bitta ahmoqni gapga kirib turib, keyingi hafta fursatini poylab turadi. Birodarlar, millatdan chiqarib yuboradi bu narsa. Bunga muhmal qarab bo'lmaydi. Baxshiga borishlik, kohinni tasdiqlashlik, ularni gapiga ergashlik bu ayni shirk, ayni kufr hisoblanadi. O'sha munajjimni o'zini qarayanda hayotini. Agar keyingi haftada bo'ladigan ishlarni xabarini rost biladigan bo'lsa, sizga o'sha munajjim bashoratini qilib o'tirmay, zo'r yashamaydimi o'zi? Yoki uni shu baxshini oling. Sizi bergan 50 so'm, 60 so'm pulingizga qarab o'tirganligi o'zini ustida umuman hech narsaga qodir emasligini bitta dalil emasmi? Alloh azza va jallaga suyanishni bilmagan, kimdan so'rashni, kimdan qo'rqishni bilmagan kishilar, ming afsus bo'lsin, mana shunday odamlarga borib turib, qul bo'lib qoladi. Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis Imom Ahmad rivoyati. Qalasatun la yadkhulunal jannata. Mudminu xomr, qotiyur rohim va musaddiqu bis sihr. 3 kishi jannatga hargiz kirmaydi. Aroqxo'r odam, qarindosh urushchilik aloqalarini uzgan kishi hamda sehrgarni tasdiqlagan kishi. Ya'ni mana ishni qilib qo'ysangiz, ishlaringiz yurishib ketadi. Mana tikanni ilib qo'ysangiz, yuzga kelayotgan ko'zlarni qaytaradi. Mana taqani qoqib qo'ysangiz, yuzga omad keladi. Mana shu sehrgarlikni, baxshilikni shirkda bir ko'rinishi. Bir qarab qo'yilaylardi. Hattoki yosh bolachalarimizni qo'liga alhamdulillah bir 10 yilda bu yoqada e'tibor berayotgan bo'lsalar ko'zmoncha taqishib o'lib ketdi. Eslanglar-da 10 yil burun undan ettaroq bor edi. Agar shu ko'zmonchoqni chiroyli bir ziynat deb taqib qo'yganida mayli edi. Lekin shu ko'zdan nima qiladi deyilgan? Alhamdulillah bizning xalqimiz mana shu narsalarda shirk yoki shariat man qilganligini bilib qoldiki, bu narsalarda hech kim nima qilmay qo'ydi. Shu savdosi o'lib qoldi o'shalar. Abu Hurara roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis, Imom Nasoiy rivoyati. Kim tugun chigib turib, shunga dam solsa dedi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, tahqiq sehr bilan shug'ullanibdi. Kim sehr bilan shug'ullangan bo'lsa, shirk keltiribdi dedi. Va min sharri naffasati fil uqod. Ana shu tugunlarga dam soladiganlarning yomonligidan panoh so'rayman deb Alloh taolo Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yuryapti. Shunday deng deyapti.
tugunchiqni dam soldimi, demak shu odam sehr qildi deyapti payg'ambarimiz. Shu odam shirk keltirdi Allohga. Mana aytdik, hech qachon u baxshi yoki bo'lmasa shu sehrgar men baxshiman demaydi, oldiga Qur'onni qo'yadi va hokazo. Xo'p, qanday qilib ajratib olamiz? Avvalambor borishlikka kelsak, insonga bir sehr ta'sir qilishi bor. Bu haq narsa. Faqat uni dorisi ikkinchi baxshi emas. Insonga sehr qilingan bo'lsa, unga ilmi amal qilingan bo'lsa, uning ikki xil yo'li bor yetishlikdi. Undan qutulishlikdi. Bittasi xuddi shunaqa baxshiga borishlik. Ya'ni shu ishni qilayotgan odam aytadiki, bormang, bu baxshi ekan deb aytsa shu qarindoshingizga, men yomon niyatda bormayapman deydi. Men birovda cho'loq bo'lib qolsin, birovda o'lib qolsin deb bor ekan, e'tibor beringlar, atrofimizda bor bu narsa. Men o'zimni, bola-chaqamni nima qilyapman deydi? Himoya qilish uchun boryapman deydi. Sovuqni sovuq kesmaydi bu yerda. Siz yomon niyatda borasizmi, yaxshi niyatda borasizmi, kohinni tasdiqladingizmi? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam toifaga kirib qolasiz. Bu sehrni qaytarishning ikkinchi yo'li bu Alloh azza va jallaning Qur'onidan o'qishlik, ma'sur duolar, ma'sur ruqiyalar, tasbih tahlillar. Shu narsa bilan bu narsa hal bo'ladi. Kishini boringki o'sha dam soldirgani bordi deylik endi. Shu ro'parasida turgan odamni baxshi yoki baxshimasligini ajratib olishlikda ulamolar ba'zi bir belgilarini, ba'zi bir maslahatlarni aytishadi. Ya'ni siz borib dam soldirgan bir qorakez bo'lsa, yoki bir otinchiz bo'ladigan bo'lsa, shuni baxshi yoki baxshimasligini quyidagi alomatlardan bilib olishingiz mumkin deydi ulamolar. Baxshi bo'lgan odam kasal bo'lgan odamni sochidan ozgina qilib kelinglar. Ro'molchasini olib kelinglar, kiyimini olib kelinglar, suratini olib kelinglar va hokazo. Shuni so'raydi. Shu baxshiligini bitta belgisi. Keyingi belgilardan. Tushunarsiz bo'lgan yozuvlar bilan uchburchak, to'rtburchak qog'ozni bukib tahlab, buni bir joyga solib yuring deydi. Alomatlardan bittasi shu deydi ulamolar. Kasal bo'lgan odam ismini so'raydi, otasini ismini so'raydi, surishtiradi. Tushunarsiz bo'lgan kalimalarni aytib, dam soladi. Va siz kasalingizni aytmasdan turib, burundan aytib bera olaydi. Falon joydan keldingiz, mana ishni qilgansiz, bunday bo'lgan, moncha yil bo'ldi. Shu ham baxshilikda alomatlardan bittasi. Jinlar bilan bo'layotgan aloqaga bitta bir dalil bo'ladi bu narsa. Keyingisi, bir narsa beradi, olib borib tutatib yuboring deydi, yoki kuydirib yuboring deydi, yoki suvga oqizib yuboring deydi. Buni qoraga bergan deydi. Shikarda cho'ntagiga nima qiladi? Solib yuradi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadisiga ishonmaydi. Ey bolam, agar so'rasang Allohdan so'ra, suyansang Allohga suyan, butun ummat senga yaxshilik qilamiz deb jannatlanib tursa, Alloh yozganni oshcha yaxshilikni qila olmaydi. Butun ummat yomonlik qilmani deb jannatlanib turgan bo'lsa, Alloh yozganni oshcha yomonlik qila olmaydi. Qalamlar ko'tarilgan, sahifalar qurilgan, kitob yopilgan desa, payg'ambar alayhissalomning so'ziga ishonmaydi, lekin bu yerga baxshini bergan chapaloqdagi qog'oziga ishonadi. Bu kamoli bu odamni zalolatga botganligini bir belgisi. Ba'zi olimlarda bu baxshilar falonaqa hayvon olib keling deydi, kaptar olib keling deydi, tovuq olib keling deydi, qo'y olib keling deydi, hayvonni zakas qiladi. Mana shu ham sehrgarligini alomatlardan bittasi deydi ulamolar. Ba'zida sehrgarlar yana shunday belgilardan bir hafta yuvinmay turing deydi. Bir oy yuvinmay turing deydi. Birodarlar, ad-dinun nazofa degan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Islom poklik dini. Inson bir oy yuvinmasdan yurishligini tasavvur qilib ko'rmaysizmi? Bu nimaning alomati bu? Bu sehrning alomati. Chunki musulmon kishi u qo'lini yuvmasdan, mustahab qilmasdan yoki g'usl qilmasdan birovning betiga qarashlaydi, tasavvurga ham sig'dira olmaydi. U boshqa xalqlar hojatga borib kelsa ham o'tirib ovqatini yeyveradi qo'lini yuvmasdan. Suvni ishlatmay turing deyishligi, birodarlar, bilmadim endi bir tabibga borsangiz, jasadingizga suv tegsa, mana kasal ziyoda bo'lib kelsa boshqa masala. Biz baxshilar haqida gapiryapmiz. Mana shu alomatlar baxshining alomatlari. Endi shu odamni baxshi emasligini belgilari, birinchidan agar shu dam solayotgan odam Qur'on oyatlarini o'qiyotgan bo'lsa, ma'lum bo'lgan suralarni o'qiyotgan bo'lsa, bu baxshi emas. Kasal bo'lib kelgan odamni unga dam solishidan burun namozxon, namoz olmasligini so'raydi baxshi bo'lmagan odam. Namoz o'qiysizmi deydi? Namoz o'qing. Namoz o'qib Allohdan so'rasa Alloh shifo beradi deydi. Kasal bo'lgan odam agar ayol kishi bo'ladigan bo'lsa, baxshini singari yolg'iz qolib o'tirmaydi u. Bu xilvat harom. Nomahram bo'lgan bir erkak va ayolda o'tirishligi harom. Agar baxshi bo'lmaydigan odam bo'lsa, xilvatda qolishni xohlamaydi. Akangiz, kuyovingiz yoki
bir o'ziga mahram bo'lgan erkakni bilib kelib o'tiring deydi. Baxshi bo'lmagan odam tabiblarda tashxisini so'raydi. Baxshi bo'lmagan odam agar biror sizga tumor yozib bergan bo'lsa, biror narsa bergan bo'lsa, olib chiqib irg'iting deydi. Chunki bu narsaning shirkligini bu odam yaxshi biladi. Hamda dam solib bo'lgandan keyin bu odam sizga tasbih tahlilda, Qur'on tilovatida, zikrda bo'lishni tavsiya qiladi. Mana sizlarga ba'zi bir baxshi bilan baxshi bo'lmagan odamni belgilari. Shariat islomiya insonga sehr ta'sir qilishligidan avval qilib yurish kerak bo'lgan ishlarni tavsiya qiladi. Bu mana shu Alloh taoloning jamiki harom qilgan narsadan tiyilishligi, namoz o'qishligi, har namozda ketidan oyatlar kursini o'qishlik mana shu sehrni qaytaradigan amallardan. Uxlashlikdan oldin o'qishlik oyatlar kursini. Ixlos surasi, Muvozatayn suralari, bu namozlarda keyin bomdod va xususan shom namozlardan keyin mana shu ikkita surani o'qib inson o'ziga dam solishligi sehrni qaytaradigan ishlardan. Ana shu sehrga taalluqli bo'lgan bir qancha bir oyatlar bor. Duolar A'udhu bi kalimati Allahi tammati min sharri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwas samii'ul 'aliim. Kishi mana shu mansur duolarni o'qib yurarkan, inshaalloh sehr unga ta'sir qilmaydi. Endi insonga shu ishlarni qilgandan keyin ham sehr ta'sir qilishi mumkinmi? Mumkin. Mumkin. Insonni ichiga jin yoki sehr yoki bir shaytonni kirishligini koridorlari bo'ladi. Shulardan bittasi Inson bir narsadan qattiq qo'rqib ketgan paytda zaiflik holati paydo bo'ladi deydi ulamolar va ichiga ana shu sehr yoki jin kirishli ehtimoli bor deydi. Yana bitta yo'li inson ichiga najosatni o'tishligi. Bu qil bo'ladimi, tirnoq bo'ladimi, qat'iy nazar. Shu narsa inson ichiga o'tar ekan, jinni ichiga kirishligiga, sehrga ro'baro bo'lishiga bir sabab ochilib qoladi. Shuning uchun kattalarimiz boshingga kiyib o'tir. Tirnog'ingni bir chekada ol. Shunga o'xshagan chiroyli gaplar bo'lgan, o'zi asli bu shariatdan bo'lgan, bizga urf-odat qatorida qolib kelavergan. Tariqus shayton ila qalbil bashar. Shaytonlarni, jinlarni insonning qalbiga kirishligini yo'llari bu g'azab. Inson jahl qilib turgan paytda yo'l ochiladi deyiladi. Bir narsani qattiq xohlab turgan paytda, shahvat oldida inson hasad qilar ekan, uni ichiga yo'l ochiladi. Ochiqcha qorinni to'qligi ham insonni ro'barosida shayton bo'lishiga sabab bo'ladigan ishlardan. Biroq bir amalga xaris bo'lishlik, ta'magirlik. Agar bu ular hammasini yig'ishtirib kelib xulosa qilib aytsak, inson qanchalik Alloh man qilgan ishlarni ko'p qilar ekan, uni himoya qobig'i shunchalik nafizlashib ketadida, ko'proq boshqalardan ko'ra sehrga ro'baro bo'lishligi, ta'sir qilishligi osonroq bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mana Oyisha onamizdan qilingan rivoyat muttafaqun alayh. Hammamiz bilgan ikkita sura Qur'onda oxirgi ikkita surasi Qul a'udhu bi robbil falaq va Qul a'udhu bi robbin nas. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga yahudiylar sehr qilishdi. Rasulullohga ta'sir qildi. Dunyoviy ishlarda ba'zilarini qissa qilmagandek, qilmagan bo'lsa qilgandek bir yangichlik paydo bo'ldi. Dunyoviy ba'zi ishlarida. Ya'ni bir ayoli bilan bo'lgan bo'lsa bo'lmagandek, bo'lmagan bo'lsa bo'lgandek, ba'zi ovqatni yegan bo'lsa yemagandek va aksincha bo'ldi. Shunda Alloh taolo Payg'ambarimizga bu narsani ta'sir qilishligi albatta siz bilan bizga bir ibratki, Alloh taolo payg'ambar aleyhissalomning hayotida shunday ish sodir bo'lsa, biz nima qilishimiz kerakligini misolini ko'rsatib qo'ydi. Aytdik, insonga sehr qilingan bo'lsa, uni chiqarish yo'li ikkita. Bittasi xuddi shunga o'xshagan bitta baxshiga borishlik yoki Alloh taolo o'rgatgandek Qur'on bilan davolanishlik. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Oyisha onamizga aytib beradi, qat vaqti ki men uxlar edim, oyoq tomonimga bitta kishi keldi, bosh tomonimga bitta kishi keldi. Bosh tomondagi bilan oyoq tomondagi gaplashyapti. Bu kishiga nima bo'ldi? Bunisi javob beryapti. Unga sehr qilingan. Kim sehr qilgan? Falonchilar. Qayerga sehr qilgan? Falon joydagi quduqqa tugun tugib, yina sayilgan dedi. Nima qilsa yaxshi bo'ladi dedi. Mana shuni olib tashlasa. Va mana shu ikkita sura nozil bo'ldi. Qul a'udhu bi robbil falaq va qul a'udhu bi robbin nas. Mana shu suralarni o'qib inson o'ziga qo'rg'onni qoyim qilib olar ekan, bu sehr inshaalloh ta'sir qilmaydi. Yana qaytaratamiz, bu zamonamizda ko'chada karta ochib o'tirganlar bor, tosh terib o'tirganlar bor, tasbih terib ushlab o'tirganlar bor. Bular hammasi mana shu sehr jumlasiga kiradi. Biz aytayotgan munajjim bashorat emas shularda jumlasidan. Bu shirk Muhammad sollallohu alayhi vasallamni olib kelgan narsaga insonni kofir qiladi, millatdan chiqarib yuboradi. Alloh subhanahu va taolo bu shirkdan, bu sehrdan o'zi panoh berishini so'raymiz. Kichkinagina bir e'lonimiz bor. Mana masjidimiz
qurildi, inshaalloh mana qurilyapti ham ba'zi ishlari. Albatta har bitta bir masjidda o'zgarish qilim chiqimlari bo'ladi. Mana oyda oxir ekan, shuncha bir harakat qildik, lekin shuni aytmasak bo'lmas ekan. Bu yerda sopsi bor, qorovuli bor, sveti bor, gazi bor, boshqa qilim chiqimlari bor. Shu narsaga endi birodarlar to'g'ri tushunasizlar. Adi ibn Hatam ibn Toliy roziyallohu anhu aytadi, qiyomat kunida sizlardan bir kishi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan hadis, muttafaqun alayhi hadis. Ro'parasiga Alloh taolo ro'parasiga kelib turadi. O'rtada birorta tarjimon bo'lmaydi dedi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. O'ng tomoniga qaraydi, hech narsani topmaydi bu kishi. Chap tomoniga qaraydi, hech narsani topmaydi. Ro'parasida jahannamni topadi dedi Rasululloh. O'zingizlarni mana shu jahannamdan yarimta xurmo bilan bo'lsa ham ehtiyot qilib olinglar dedi. Birodarlar, biz masjidni obodonchiligiga berar ekanmiz, bu o'zimiz uchun beryapmiz, esimizdan chiqmasin. Beradigan bo'lsak, tibun nafs. Nafsimizni bir pokiza holatda yurakdan chiqarib beraylik. Bu o'zimiz uchun, Alloh taoloning uyini obod bo'lishi uchun. Imom Ahmad aytgandek, mo'minning qiyomat kunidagi boshidagi soyaboni uning sadaqasi bo'ladi. Imom Bahaqiy aytadi, o'zingizlarga tushib kelayotgan rizqni barakotli qilib olinglar, bergan sadaqotinglar bilan dedi. Yahyo ibn Mo'zur roziy aytadi, yer yuzida tog'lardan ko'ra og'irroq bo'lgan bir dona bor. Bu insonni pokiza qalbidan chiqargan sadaqa donasi dedi. Demak birodarlar, masjidimizni sarfajatiga ozgina bir sizlarga muruvvatinglar kerak bo'ladi. Shu narsani inshaalloh esdan chiqarmaysizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.